bugün bo'lgan voqea. Bir akamız Qoraka, sizde gapim bor. Labbay. Men 3 farzand otasiman. Ayolim kommunal to'lovga to'lagani chiqqan, elektr to'kdi to'lashga. Pulini to'layotib to'laganlar. Telefon raqamingizni bering, sizga SMS boradi to'laganlik to'g'risida. Haligi sodda ayol nimani beradi? Telefon raqamlar. Hali uyga yetmasdan telefon bo'lyapti. Alo. Juda ham go'zal ekansiz, men sizni yoqtirib qoldim. Birovni juft xonani qanaqa qilib yoqtirib qolish mumkin? U xotin, Xudodan qo'rqing. Meni 3 farzandim bor, boshimda erim bor. Xudodan qo'rqing. Degan o'chirib qo'ygan. Bu narsa takror bo'lgan, SMS yozgan. Eringizga bildirmang, men ham uylanganman, men ham xotin bola chaqam bor. Eng achinarlisi 50 dan oshgan odam ekan. Biz qayerga qarab ketyapmiz? Birovni juft halolini ya. Sal qolsa oila buzilib ketadi shu yerda bor. Men u nimaga yetdimki? Okaga. Xudo uchun sabr qiling. Ayolingiz iffatli ayol ekan. Etmasa ham bo'lardi. Etdi sizga. Sizga sodiq ayol mana shu bo'ladi. Ayolga zulm qo'ymang dedim. Agar indamasa ham bo'lardi-ku. Etdi eriga. Baraka topsin. Bir avliyo zot har doim uyda ekanlar. So'rashdi. Ko'chaga chiqmasakanlar-da. Tafsir, nimaga ko'chaga chiqmaysiz? Desalar, ko'zimni zino qilib qo'yishdan qo'rqaman. Chiqmayman. Qachon chiqaman bilasizmi? Ko'chadagi ayolni o'z oramdek ko'rsam, ko'chadagi yosh juvonlarni singlimdek, qizimdek ko'rsam, keyin chiqaman degan ekanlar. Azizlar, qarashdan oldim sizi ham, meni ham xotinim bor. Sizi ham ayol tuqqan, onangiz bor, meni ham onam bor. Singlim bor. Qarashdan oldim. Ko'z oldimizga keltiraylik, shu narsaga qaramaymiz. U ham kimindir aziz qizi, kimnidir jufti haloli azizlar. Sizni singlingizga, sizni ayolingizga men shahvat nazari bilan qarasam qay ahvolga tushamiz? O'zimizni tiyelik. Yo'q bo'lib ketguncha qaraymiz. Xudodan qo'rqaylik. Xudodan qo'rqsak, hammasi chiroyli bo'ladi. Jamiyatimiz buzilmaydi. Jamiyatimiz nima uchun buzilyapti? Biz shariatimizga amal qilmayapmiz. Biz nafsimizni quli bo'lib qolyapmiz. Xudodan qo'rqaylik azizlar. Hammasi chiroyli bo'ladi. Inson xato qilguvchi, lekin xatoni takror qilishlik bu johillik bo'ladi. Ayollarimizga chiroyli muomala qilaylik. Birovni aziz singlisini, qizini kelin qilib olib kelganimizdan keyin zulm qilmaylik. Boriga shukr qilaylik. Chunki payg'ambar alayhissalom shu ishni qildilar. Xudo uchun sabr qilaylik.